من شونار سیه امین بولم که مسافر بگن آدم برینچ خیلی خطاست من بنا سن عمل لال میمان دیش اگر نیت بوسه یخس نیت بوسه اگر یخس بر ایدلی شروع بوسه منم چه اوزمزده آدم لی دنیا اومان قیس جایده بولستن قطعی نظر نمه دیده شو میخناتی وارلیه اوچون میخمان دوستلیه اوچون شو محلی خلقتن از گنی اخشرا ویسی شده لیکن یمانم هست منم چه رسیه گه اشلشگه کلگن 23 یاشلی مخاجر یگیتچنین مسکوه ده موافقیتلی تدبرکارگی ایلانش اوچون 10 یلدن آشق وقت گیتده Qashqadaryolik Alisher Xalilov bilan tanishgani Moskva viloyatining Liberty tumaniga bordik. Uning musofirlikda erishgan barcha yutug'i harakatchanligi va optimistligidan. Kutubxonaga borgan odamni, kitob o'qigan borgan odamni appetiti ishlamaydi. Buni olib kelgan odamni so'lay bizlari ishlab shu ovqatlanishga tayyorgarlik ko'rish kerak-da odam. Buni uzoqdan ko'rgan odam ham oshxonaligini biladi-da. Alisher Xalilov ko'chma choyxona egasi. 2015-yilgacha qurilish bilan shug'ullanganman. Uylar qurganmiz. Men bu hozir Rossiyada krizis va inqiroz sababli boshqa yo'llarni qidirishga majbur bo'lganmiz. Shunday qilib shu 2015-yil shu bir kafe yoki choyxona ochish maqsadida shu narsa bilan qiziqib ko'rganman. Endi shu o'zimni bir nima deydi kuchimdan kelib chiqqan holda arenda joy olgandan ko'ra ijaraga joy olib ishlagandan ko'ra shu nimadir shu ko'chma choyxonani o'zimga afzal bilganman. Bir o'rganib ko'radiganmanda shu narsani. Mana bu kichkinadan boshlaganmisiz yo boshqa nima variantda? Birinchi nima qaysi mashinadan boshlagansiz? Birinchi boshlangan mashina mana shu yengil mashinamiz. Mana shu ko'rib turganingiz. Bunda qozon, kichkinagina shashlik pishirishga qurilma bilan borib, kichkina shu tadbirlarda qatnashganmiz. Keyin majbur bo'lganmiz. Bizda murojaat qiladiganlar ko'paygani uchun. Mana shu endi ruschada lekkovoy pritsep deydi, yengil mashina bilan torta yursa bo'ladigan aravacha. Shuni o'zimizga moslab qo'ldan kelgancha, endi hozir bu juda eski ko'rinadi, kulgili ko'rinadi, lekin o'sha payti bu narsa endi birinchi hamma probkada tursa ham, mana bu o'zimizda Moskvada har xil tutilishlar bo'lib qoladi, yo'lda mashinalar ko'pligi uchun. O'shanda joyda ham bir tadbirlarda ham juda bir e'tiborda tortgan bu narsada. Alisher qurilishda ishlab topgan pullarini yig'adi va Moskva viloyatidan ixchamgina yer sotib oladi. Keyin yana bir necha yerlar sotib olib, uy qurishni boshlaydi. Yer va uy sotib pulini aylantirib ko'paytiradi. Ko'chma choyxona g'oyasini amalga oshirgunicha anchagina mehnat qiladi. Ammo endi ular haqida gapirishni u qadar istamaydi. Hozirgi kun va ertangi maqsadlarni afzal ko'radi. 15-20 tagacha mehmoni bor tadbirlarda birinchi ovqat, 2 xil, 3 xil o'zimizda har xil issiq kaboblar mana shu mashinada borib qilganmiz. Keyinchalik osh buyurtmasi olib, har xil kattaroq buyurtmalar olish boshlagandan keyin majbur bo'lganmiz mana shuni qurishga. Bu hovlida turli xil tandiru o'choqlarni, qozonlarni ko'rish mumkin. Tandirlarning barchasi O'zbekistondan keltirilgan. Tandir buni Ukraina chiqargan. Hozir bunaqa tandir Rossiyada yo'q. Ochasiz. Bu krishkasini bunday olib qo'ysiz. Bu ona elektr tandirda ishlaydi. Ajoyib. Oxirgi marta somsa yopishgan. Mana bunisi o'zimizni loy tandir olovda bo'ladi. Bu mana kulini tortadigan darchalari bor. O'zbekistondan kelgan mana qozon. Qanday olib kelasiz bularni? Endi O'zbekistondan qanday olib kelishadi bilmayman, Qirg'izistonlik yigitlar ketirib berishgan. O'zbekistondan. Oylarim o'zlab kelgan. Yo'q. Qozonlarning hammasi O'zbekistondan kelgan, lekin qozon Qirg'iziston orqali. O'choqlarni shu yerda yasatgan bo'lsa. O'choqlarni hammasini shu mahalliy o'zimiz Alisher
Ko'chma choyxona loyihasini qo'llab-quvvatlagan do'stlaridan juda minnatdor. Bu logotip haqida ikki og'iz gapirmoqchi edim. Sergey Vladimirovich Lepyoshkin degan dizayner, o'zi asli Buxoroda tug'ilib katta bo'lgan. Rossiya 90-yillarda ko'chib kelgan oilasi bilan, bolalari bilan. Shu Sergey Vladimirovichdan bizga sovg'a. Umuman prinsipialni pul olmagan bizdan. Ikki xil varianti bor. Mana birinchi varianti past tandir. Tandirga non yopilgan, usti qozon. Ikkinchi varianti bor. Mana bu yerda pechatimizda. Teskarisi. Qozonni teskarisi va oshni yib zavqlanib turgan odam. Qo'lini ko'tarib, ruslar vastargavitsa deydi, yoki zavqlanib, shu oshdan zavqlangan odam deb. Hovlida jami 4 ta ko'chma choyxona ko'rdik. Eng kattasi Mercedes rusumli food truck ishga tushish arafasida. Alisher nima uchun bor e'tiborini bu biznesni rivojlantirishga qaratdi? Ko'chma choyxonani qulayligi nimasam, cho'ldami, yo'ldami, o'rmondami, xohlagan joyda tadbirni tashkillashtirishga iloj beradi-da. Imkon beradi. Evet. Ham qulay. Misol uchun mana Rossiyada 9 oy qish. Qishda tashqarida misol uchun salat qila olmaysiz. Yengilroq ovqat qila olmaysiz. Qozon o'chog'imiz tashqarida turadigan bo'lsa, ichkarida mana svejiy har xil sabzavot, meva-cheva kesishga, bosh qilishga sharoit qulay. Ko'chma choyxona kam xarajatligi aniq, chunki Rossiyada, Moskvada ayniqsa 1 kvadrat metrga katta pul to'lanadi. Bu mana ko'rib turganingiz eski mashin. Eski nemislar chiqargan, nima deydi, pochta furgoni. Pochtavik deyishadi. Bu bizni nima deydi, ko'chma bu choyxonamiz, endi biz ko'chma choyxona deymiz, lekin bu biz birinchi emas buni qilgan. Shu bizdan oldin qilganlarni ko'rib, Amerikada qilingan, Rossiyada qilingan, Yevropada ko'p, mana misol uchun men o'zim safarlarda bo'lganimda ko'p e'tibor berganman, shu Yevropa davlatlarida ko'chib ishlaydigan mana shunaqa taom sotadigan har xil mana shunaqa savdo do'konlari ko'pda. O'rgangansiz. O'shandan o'rganib chiqqanmiz. Bizda hozir endi bu bunaqa ko'chma do'konlar asosan mono taom deyiladi. Mono degani endi yo bitta yo ikkita taom taqlashga mo'ljallangan bo'ladi. Bizda endi hozir men bu turgan joyimizda ko'p taomlarni taqlasa bo'ladi. Bizni konsepsiyamiz shundayki, biz mono taom emas, ko'proq taom ham tayyorlashimiz mumkin. Gotovo. Ko'chma choyxonaga talab tobora ortib boryapti. Sizni buyurtmachilar qanday topadi? Meni buyurtmachilar asosan shu sotsialniy seti deydi, o'zimizda ijtimoiy tarmoqlarda shu bir-biriga nima deydi? Aytib. Sarafanli radio deydim. Shu kimdir klass bo'lsa boradi, kimdir patilitsa qiladi. O'shandan keyin sayt qilganmiz. Hali men bu qurilganda hali saytimiz yo'q edi, chunki faqat nomer yozganmiz. Keyin dizaynerlarni topib, men bunaqa logotip ishlab chiqilgan. Keyin o'zimiz sayt registratsiya qilib, piknik-vostok.ru deb shu Rossiya territoriyasida ru domeni bilan sayt ochganmiz. Saytimizga hamma vaqt qo'yib boramiz. Alisherda bir odat bor. Hayotidagi barcha voqealarni suratga, tasvirga olib, yig'ib boradi. Bu unga Qashqadaryoda yurgan paytlari, suratchi bo'lib ishlagan paytlaridan qolgan. Bu odat uning tadbirkor bo'lishida juda qo'l keldi. Alisher har bir ishini suratlar va e'lonlar orqali sota bildi. Devorlar. 2012 bo'lsa, 2010 qurilgan uylarni hammasini oldiga adres sayt bilan nomer telefon yozilgan turadi. Biz shu ko'targanimizdan birdan qoqib qo'yadi. Agar boshqa begona odam uyni ko'rsa ham, o'shanda birdan dagorga yoziladi. Uyni qurib, bitirib, topshirgunimizcha reklama qilishga haqqimiz bor degan punkt bo'ladi.
jamoat ishlarida ham faolligini devorlarga ilingan yorliqlardan payqadik. Bir so'z bilan aytganda, uning muvaffaqiyati tinib tinchimasligida. Alisher shu yerda oila qurgan. Biz mehmon bo'lgan vaqtda uning qizchalari maktabda ekan. Rafiqasi bilan tanishdik. U kishi Alisher orqali O'zbekistonni sevib qolganini aytadi. Moskvaning qahraton qishida bu xonadonga kirib, go'yo O'zbekistonga borgandek bo'ldik. Alisher muhojirlikdan olgan saboqlari haqida gapiradi. Men Rossiyaga kelganimda mening yoshim 23 ta edi. Men rus tilini bunday mukammal bilmasdim. 15 yil mana o'tdi. 15 yildan beri qilgan yutuqlarimdan biri deb bilaman. Shu mahalliy aholi yashaydigan o'rta hol yashaydigan oilalardan bittasimiz. Biz boy emasmiz. Shu vaqt bilan birga uy joyimiz o'zimizniki, bunday nima deydi? Yutug'imiz ham bor. Qayerdadir nimandir, misol uchun boy bergandirmiz ham. Lekin menimcha o'zimizni odamlar dunyoning qaysi joyida bo'lishdan qat'iy nazar shu mehnatsevarligi uchun, mehmondo'stligi uchun shu mahalliy xalqdan ozgina yaxshiroq yashaydi, lekin yomon emas menimcha. Chunki men shu safarlarimda ko'rganman, Yevropada yashaydigan o'zbeklar, ayniqsa mana Chexiyada, Pragada yashaydigan o'zbeklar bor. Amerikada bo'lganda o'zbeklar bilan salomlik qilib gaplashib ko'rganman qanaqa odamlar qanday yashashini. O'shaning uchun shu ishonch bilan ayta olaman. Hech qachon, hech qaysi musofir o'ziga aytmaslik kerak, men bu narsani amalga olmayman deb. Oldiga bir maqsadni qo'yib, o'sha maqsadga qarab intilish kerak.